Assalomu alaykum, UzBlog YouTube kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Kamina Quvonchbek. Bugun sizlarning e'tiboringizga yana 2 sotikdan iborat 2 qavat qurilgan xonadonni ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, to'liq bitkazilgan, mana shu ekraningizda ko'rib turgan sariq tusdagi traversing qilingan xonadon bugun sizlarga ko'rsatadigan xonadonimiz. Bu yerda o'sha odam yashaydi va hozir mana shu xonadon sotuvga qo'yilgan. Demak, mahalla boya ko'rib turganingizdek, yangi shag'al tashlangan, xudo xolasi bu uylar bitgandan keyin bitta asfalt qilib yuboriladigan mahalla bo'ladi. Xonalarga to'xtaladigan bo'lsak, nechta xona edi amaki o'pshi? 5 ta xona, 4 ta yotoqxona, bitta zal, bitta oshxona. Bundan tashqari, to'g'rimi? Tushunarli, yaxshi. Orqada kichkinagina hovlichasi bor. Tushunarli, yaxshi. Demak, endi esa xonadonning ichkarisiga kiramiz. Xonadonning ichiga kirishdan oldin mana shu eshik darvoza orqali xonadonga kiriladi. Bittagina darvoza mavjud. Bu yerda avtomobil kirgizishingiz ham mumkin va o'zingiz ham mana shu eshikdan kirishingiz mumkin bo'ladi. Oldi taraflariga burchatkalar terib qo'yilgan va mana shu joyda esa yashil zona o'rnatishingiz mumkin. Endi esa xonadonning ichkarisiga kiramiz. Mana bismillahir rohmanir rohim. Mana shunaqangi uzun avtomobil qo'yishingiz uchun navesli joy ketgan, buni yuqorisida xonalar joylashgan bo'ladi, yotoqxonalar, xonalar joylashgan bo'ladi. Bemalol 2 ta, 3 ta avtomobilni bu yerda sig'dirishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, xonadonda gaz turbalari yetib kelgan, gaz ishlab yotibdi, xonadonning ichi issiqqina bo'lib turibdi, chunki cho'pli pol o'rnatib qo'yilgan. Cho'kilni qismlari bor, atroflari ham traversing qilib qo'yilgan. Demak, mana shu kirib kelaverishimizda navesning ostida ham bir qancha bu yerda tushli svetiliklar bor, yorug'qina bo'lib turibdi. Mana shunaqangi xonadon. Keling endi biz hozir hovli qismini ko'rsatamiz, so'ngra esa xonadonning ichkarisiga kiramiz. 2 sotikdan iborat, aytib o'tganimizdek, 5 ta xona, 1 ta oshxona bor bundan tashqari. Bu esa hovli qismi bo'ladi. Ko'rib turganingiz ochiq, chunki narigi tarafdagi qo'shnilar ham u tarafiga uyini qurgan va bu tarafida hovlisini qoldirgan, bu yerda ham hovli qoldirilgan, bu tarafida uy qurilgan. Shuning uchun yorug' havoni hech qaysi uylar to'sib qolmagan. Yorug'qina bo'lib turibdi. Oldida yashil zonalari mavjud. Bu yerda tapcha o'rnatib qo'yilgan. Siz ham mana shu joyda tapcha o'rnatishingiz mumkin. Navyas qilib qo'yilgan. Bu yerda gaz turbasini yetkazib kelishgan, bemalol o'choq qilingan. Bu yerda o'choq qilishingiz mumkin siz ham ko'rib turganingizdek. Rakvina ham o'rnatilgan. Bu yerda mana bu ikkita eshikning birida hojatxona joylashgan bo'ladi, birida esa kladovka joylashgan bo'ladi. Burchatkalar terib qo'yilgan. Suv sepishingiz uchun mana bu suv turbalari ham chiqarib qo'yilgan. Hovlida ham yorug' bo'lishi uchun mana shunaqangi plafonlar o'rnatib qo'yilgan. Navesning ostida ham ko'rib turganingizdek plafon mavjud, ya'ni kechqurun paytlari ham yorug'qina bo'lib turadi. Demak, hovli tarafidan xonadonni ko'rsatamiz. Mana shunaqangi holatdagi xonadon. Mana bu derazalarga e'tibor bering, uzunasiga ketgani, bu yerda oshxona joylashgan bo'ladi ichkarida. Tepa qismlarida esa bu yerda mehmonxona joylashgan bo'ladi. Endi esa xonadonga kiramiz. Xonadonga kirib kelaverishda temir eshiklari bor. 2 tabaqali ko'rib turganingizdek, mebel olib kiramiz desangiz bemalol sig'adi. Bismillahir rohmanir rohim. Hozir xonadonning ichkarisiga kirib kelmoqdamiz. Demak, xonadonning ichkarisiga kirib keldik. Ko'rib turganingizdek, biz hozir hol qismidamiz, koridordamiz. Ya'ni xonalarga mana shu koridor orqali kiriladi. Atroflari juda ham chiroyli aboy qilib qo'yilgan. Xonadonni pol qismlarida tarkib to'shab qo'yilgan va undan tashqari to'pli pol sistemalari ham mavjud ekan. Xonadon issiqqina bo'lib turibdi. Mana bu esa patolog qismlari bo'ladi. Atroflari ko'rib turganingizdek aboy qilingan. Xonalarga to'xtaladigan bo'lsak, o'ng qo'limizda mana bu joyda oshxona joylashgan. Buni ham ko'rsatamiz. Bu yerda esa hojatxona joylashgan bo'ladi va ana hojatxona mana bu joyimizda esa kattakon bo'lgan mehmonxonamiz joylashgan bo'ladi. Zinalar orqali 2-chi qavatga ko'tarilishimiz mumkin. Endi esa o'ng qo'lga qayrilamiz va mana shu oshxonani ko'rsatishga harakat qilib ko'ramiz. Mana shunaqangi oshxona qismi, hovliga qaragan derazalari bor, uzunasiga ketgan. Juda ham go'zal holatidagi oshxona, ko'rib turganingizdek, oshxona mebellari o'rnatilgan. Bu yerda esa ovqatlanib o'tirish uchun o'zlariga shart-sharoitlar qilib olingan, qilib qo'yishgan. Siz ham mana shu holatdagi mebellarni olib kelsangiz bo'ladi. Demak, kuxna mebellari qoldirib ketiladi, qolgan mebellar olib chiqib ketiladi. Antenna vhodlari, rozetkalar ham o'rnatib qo'yilgan ekan. Plastik romlar o'rnatilgan.
hovliga qaragan derazalari mavjud. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak, hozir 100 ming dollarni baholanmoqda, lekin aslida telefon nomerlarini qoldiramiz. Marhamat qo'ng'iroq qilishingiz mumkin bo'ladi. Koridorda o'ng qo'ldagi oshxonani ko'rsatgan bo'ldik, so'ngra koridorga qaytib chiqamiz va mana bu to'g'rimizdagi eshikni ochadigan bo'lsak, bu yerda umumiy sanozil xonasi joylashgan bo'ladi va kotelni xonasi ham bitta joyda joylashgan. Ko'rib turganingizdek, samishonni atroflari kafel qilib qo'yilgan. Jakuzi simon qilingan bu yerda vannani ko'rishimiz mumkin. Unitas o'rnatilgan va ikki duv konterni bu yerda juda ham zamonaviy bo'lgan kotelni atapleniya o'rnatilgan, ya'ni duv konterni kotel o'rnatib qo'yilgan, stabilizatorlari ham mavjud. Bu yerda bemalol siz ham mana shu joyda stiralni mashina o'rnatishingiz mumkin. Chap qo'lda esa rakvinasi joylashgan bo'ladi. Bu yerda ham tepli pol sistemalari bor. Eshiklar MDFdan qilib qo'yilgan. Endi esa mehmonxonamizni ko'rsatamiz. Demak, xonadonga kirib kelganimizdagi oshxonani ko'rsatgan bo'ldik, hojatxona va vannani ko'rsatgan bo'ldik. Endi esa mana bu xonadagi mehmonxonamizni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana shunaqaki mehmonxonamiz mavjud bu yerda. Juda ham go'zal holatida ta'mirlab qo'yilgan, ko'rib turganingizdek, patologlari ham juda ham chiroyli va mahallaga qaragan derazalari mavjud. Mana bu joyda esa televizor o'rnatilgan. Siz ham bu yerda televizorni o'rnatib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda ham tepli pol sistemalari o'rnatib qo'yilgan. Patologlari menga juda ham yoqdi. Qandillari ham juda ham chiroyli tanlangan. Demak, xonadonning yuqori qismlarida esa yotoqxonalar joylashgan bo'ladi. U yotoqxonalarni sizga ko'rsatmaymiz. Agar sotib olmoqchi bo'lsangiz, kelsangiz, narx sizga ma'qul keladigan bo'lsa, bemalol ularni ham chiqib ko'rishingiz mumkin. Ular ham juda ham chiroyli holatida ta'mirlab remont qilib qo'yilgan. Xonadon yangi xonadon, bor yo'q 1 yil bo'lgan qurilganligi. Kirib mana shu xonadonda bemalol yashashingiz mumkin bo'ladi. Toshkent shahri Xonoboddagi Jakeyda joylashgan yangi mahalla bu. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak 100 ming dollar deb baholanmoqda. Sizlar bilan UzBlock YouTube kanali, keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr.